Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Kamida 300 ming ayol og'ir oyoq payti yoki to'lg'oq tutgan damda jon beradi. Ko'p rivojlanayotgan davlatlarda homilador ayol asosan qon kechishidan kuyadi. Amerikada olimlar mana shu hollarning oldini olish, ona hayotini saqlab qolishning yangi yo'llarini izlamoqda. Qani endi dunyoga kelgan har bir bola sog'-salomat, ona ham baquvvat bo'lsa. Holbuki har yili 100 minglab ayollar hayotdan bevaqt ko'z yumadi. Ona salomatligi va ayollar orasida o'lim holatlarini kamaytirish BMT o'z oldiga qo'ygan dolzarb vazifalardan. 2015-yilga qadar salmoqli yutuqlarga erishish ko'zlangan. Debra Armbruster hamshira, USAID, AQSh xalqaro taraqqiyot agentligiga ishlaydi. Ayollar malakali mutaxassis ko'rigidan o'tib tursa, sog'liqdagi jindek o'zgarishni darrov payqash mumkin. Qon ketish alomatlarini oldindan bilsa bo'ladi. Shunda homilador ayollar onalarini saqlab qolamiz, o'lib ketgan deb qarab o'tirmaymiz. Hamshiraning aytishicha, ba'zi ayollar kasalxonada emas, uy sharoitida tug'ishni afzal biladi. Muammo chiqsa, tez yordam chaqirish o'rniga o'tib ketar deb kutib o'tiradi. Natijada kech bo'ladi. Kasalxonaga boraman desa yana bir muammo. Mashinaga o'tirish, o'nqir-cho'nqir yo'ldan uzoq yurish kerak. Ustiga ustak tibbiy xizmat uchun mablag' yo'q xayrimlarda. Ba'zida kerakli qon zaxirasi bor kasalxonani topish ham muammo. Rivojlanayotgan davlatlarda ayollar ko'pincha bolani uyda tug'adi, jumladan Bangladeshda. Mahalliy vrachlar ayollarga osonroq bo'lsin deb alohida paketlar tarqatadi. Unda suyuqlikni tez shimib oladigan maxsus mato bor. Ko'rib turganingizdek, to'lg'oq tutgan ayolning tagiga mana shu mato to'shiladi. Agar mato qonga to'lib jiqqa xol bo'lsa, bilingki, ahvol og'ir va tezkor yordam kerak. Homilador ayol o'ta ko'p qon yo'qotgan. Boshqa usullar. Rezinadan ishlangan taglikka tushgan qon sekin oqib, bir idishga quyiladi. Maxsus ishlangan bog'ichlar bilan homilador ayol mahkam bog'lanadi. Shokdan saqlovchi bu yopinchiq yordam kelguncha dardni yengil qiladi. Qon ketishini to'xtatuvchi dorilar ham bor. Doktor Shabnam Shahnozning aytishicha, bu dori-darmon byurokratiya, qog'ozbozlik bo'yicha tez tarqatilmaydi. Melinda Smit, Nasiba Tohir, Amerika ovozi televiziyasi.